Aziz vatandoshlar, ona diyorimizga barchamiz orzu qilib kutgan go'zal va dilbar fasl Navro'zi olam kirib kelmoqda. Ana shu ulug' ayyom sharqona yangi yil bilan kattayi kichik barcha yurtdoshlarimizni chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Mana shu qutlug' kunda siz azizlarga sihat salomatlik, baxt va omad, oilalaringizga tinchlik va xotirjamlik, fayz va baraka tilayman. Muhtaram do'stlar, bu yilgi Navro'z bayrami barcha shahar va qishloqlarimizda umumxalq sayillari tarzda o'tkazayotgani unga o'zgacha fayz va shukuh bag'ishlamoqda. Navro'z ruhi va falsafasi xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yilining g'oya va maqsadlari bilan uyg'un va xomahang ravishda namoyon bo'lmoqda. El yurtimizdagi aziz insonlar bir-birlarini qutlab, dala va qirlar, bog' va maydonlarda Navro'z bayramini shodi xurramlik bilan nishonlamoqdalar. Doshqozonlarda sumalaklar pishirib, dasturxonlarga bahor ne'matlarini tortib, sayil tomoshalar qilmoqdalar. Shu yorug' kunlarga yetkazgani uchun shukronalar aytmoqdalar. O'zaro mehr oqibat, saxovat va muruvvat ko'rsatish, tabarruk keksalarimizni yo'qlash, nogironlar, yordamga muhtoj insonlar holidan xabar olish, hasharlar o'tkazib, yurtimizning yanada obod qilish kabi savobli ishlarimiz Navro'zning fayziga yanada fayz qo'shmoqda. Hurmatli yurtdoshlar, bugun fidoyi dehqon va fermerlarimiz katta orzu umid bilan yangi mavsumni boshlamoqdalar. Barchamiz ularni chin dildan tabriklab, yilimiz qutlug' kelsin, hosilimiz mo'l bo'lsin deb eng ezgu tilaklarimizni bildiramiz. Navro'zi olam vatanimizda yashayotgan barcha millat va elat vakillari uchun, butun xalqimiz uchun eng suyukli bayramdir. Bugun biz yurtimizda mana shunday qutlug' bayramni nishonlash barobarida butun dunyoda tinchlik va xotirjamlik bo'lishini, uzoq va yaqin barcha davlatlarning xalqlariga taraqqiyot, farovonlik hamda ravnaq tilaymiz. Aziz va muhtaram vatandoshlarim, barchangizni Navro'z ayyomi bilan yana bir bor tabriklab, o'zimning qalbimdagi eng samimiy tilaklarni izhor etaman. Navro'zi olam yurtimizga tinchlik, omonlik, baxt, saodat, qut baraka olib kelsin. Har bir oila, har bir xonadonda yaxshi kunlar, to'y tomoshalar ko'p bo'lsin. Barchamizning ezgu orzu niyatlarimiz ushalsin. Osmonimiz musaffo, yurtimiz tinch, xalqimiz omon bo'lsin. Navro'z bayrami barchamizga muborak bo'lsin.